Okam, hoji dadamga ham seriozli mashinalarni olib beruvdingiz. Rahmat, umringizdan baraka toping. Farzandlaringizdan qaytsin. Oradan 2-3 yil ham o'tib ketibdi mana. Endi sekin, "Ada, mashinangizni berib turing" deb bitta proverka qildirib bering. Baribir o'zingizni farzandlaringizni bog'cha, maktabga olib borib olib kelib yuribdilar. Hoji dadam bilan farzandlaringizni xavfsizligi birinchi o'rinda-yu. Xavfsizlik deganda meni xayolimga birinchi o'rinda tormoznoy sistema keladi. Sizning xayolingizga menimcha shu narsa kelsa kerak. Balon, kalotka. Balondan muammo yo'q. Do'konimizda tikon razmeridan traktor razmerigacha nalichida turibdi. Balansirovka, ustanovka hamma xizmatimiz bor. Sizni kutib turibdi. Kalotkaga kelganda mana bunaqa seriozli mashinalarga ko'pchilik topa olmaydi, topsa ham palon pulga topadi. Aka, men siz uchun do'konga zo'r narxlarda olib kelib qo'yganman. Mana buni qarang, mana mashinaning markalarini qarang. Xitoy mashinami, inomarkami, farqi yo'q. Jemga-ku taki-tak bor. Kommentariyada mashinangiz markasini belgilab keting. Men sizga direktdan narxlarini tashab qo'yaman yoki pastdagi nomerlarga aloqaga chiqing. Narxlarini eshitib, kaketatak almashtir kalotkani davorasiz. Hoji dadam har doimgidek eng zo'riga loyiqlar. Hozir ota-onamizga qanaqa muomala qilsak, farzandlarimiz shuni ko'rib katta bo'lyapti. Qilayotgan muomalamizga sal hushyorroq bo'laylik, vaqt juda ham tez o'tadi.